Salam, mən Şerat Qadiyev. Şu video kursu müəlliflərindən biriyəm. Microsoft Office Excel 2007 dəstərini işlətməyi öyrənməyə bağışlanan video kursuna xoş gəlibsiniz. Video kursda biz siz bilən Excel 2007 dəstərində işləşməyi və o yardımıyla çiraylı və professional görünüşdəki cədvəllərini yaratışını, həm də dəstərdə səmərəli işləşməyi öyrənəmsiz. Excel dəstəri elektron cədvəllər bilən işləyici dəstər olub, bundan faydalanışını hazırki gündə hər bir tək kompüterdə işləşməyi biləmən deyə aytaladığın insan bilişi lazım. Çünki hazırki gündə ushbu dasturdan foydalanishni maktab o'quvchilaridan tortib universitet talabalarigacha oddiy kompaniya yoki firmaning ofisda o'tirib ishlovchi har bitta xodimidan tortib yuqori davlat tashkilotlarida ishlovchi hamda hisoblash, o'lchash va chizish ishlariga aloqador har bitta inson bilishi lozim. Ushbu zamonaviy video texnologiyalar va rivojlangan mamlakatlarda yillar davomida sinalgan usul yordamida yaratilgan video kursi esa sizga Excel 2007 dasturini doimiy ish tartibingizga hech qanday o'zgartirish kiritmasdan qisqa vaqt ichida professional darajada ishlatishni o'rganish imkoniyatini beradi. Video darslarini esa birinchi asoslarini o'rganishdan boshlaymiz. Bizning video kurs tayyorlashdagi asosiy qoidamizga binoan osondan qiyinga qarab qadamma-qadam o'rganishni davom ettiramiz. Ushbu video kursni ko'rib chiqibsiz, elektron jadvallar bilan ishlash asoslarini, yuzlab tayyor andozalar yordamida jadvallar yaratishga ketadigan soatlab vaqtni tejashni, yaratgan jadvallaringiz odamlarga chuqur taassurot qoldirish uchun jadvallardan diagrammalar, grafiklar va chizmalar yaratishni, sichqonchaning 1-2 chertkisi orqali jadvalni tezda kerakli ko'rinishga keltirish uchun stillardan foydalanishni va ularni yaratishni, formula yozishdan tortib, eng ko'p ishlatiladigan formula va funksiyalardan foydalanishni, jadvaldagi ma'lumotlarni tekshirishni, ularni analiz qilishni, saralashni va solishtirishni, Excel dasturining eng muhim funksiyalaridan biri bo'lmish yig'ma jadval yaratishni, takrorlanuvchi bir xil zerkarli ishlarni avtomatlashtirish imkoniyatini beradigan makroslarni yozishni, yaratgan jadvallaringizni himoyalashni va chiroyli ko'rinishda bosib chiqarishni hamda dastur bilan ishlashda o'zbek tilida hujjat tayyorlovchilarni bezovta qiladigan muammolarni hal qilishni va boshqa ishlashni unumdor, samarali va tez qiladigan yuzlab usullarni o'rganib olasiz. Bulardan tashqari sizni bonuslar ko'rinishida darslar va juda foydali qo'shimcha dasturlar kutyapti. Bular tez yozishni o'rganish bo'yicha mini video kurs, Office 2007 dasturlariga PDF formatida saqlash imkoniyatini beradigan qo'shimcha dastur, dasturning 2003 yilgi versiyasida ishlashni biladiganlar uchun yangi 2007 yilgi versiyaning interfeysiga tez moslashib olish uchun interaktiv qo'llanma, ishlash jarayonini yanada tezlashtirish uchun eng ko'p ishlatiladigan tezkor klavishlar kombinatsiyasi ro'yxati, siz yaratgan hujjatlar boshqalarnikidan farq qilib turishi uchun chiroyli shriftlar kolleksiyasi, jadvalni yaratish va formatlash jarayonini tezlashtirish uchun yuzlab tayyor andozlar va yana ushbu dasturda ko'p yillardan beri ishlab kelayotgan tajribali foydalanuvchilardan ko'plab maslahatlar hamda yo'l-yo'riqlar. Menda elektron jadvallar bilan ishlash bo'yicha dunyodagi yetakchi o'rindagi dastur bilan sizni tanishtirish hamda unda ishlashni sizga o'rgatish kabi imkoniyat borligidan juda xursandman. Shunday ekan, kelinglar ishga kirishaylik.